Beshimboy aka, Ha, Beshimboy aka, ha. Sizlar bir iltimos bilan kelgandim. O'zi mani uyimga hamma iltimos bilan keladi. Qanday iltimos yana? Shu bachani og'ziga bir tuflab bersangiz, sizdagi bir boy yaxshi odam bo'lsa. Hozir men shuni og'ziga tuflasam boy bo'larmi shu bacha? Ha, vo. A, boyliga tufligi nima daxli bor? Jillimisan sen? Siz tuflangani nima ishingiz bor? Mangan Ha, qo'y. bitta tuflak. Olib kelg'ay tuflayman, lekin mandan emas, yerda bir gap bo'lsa. Ya tuflangani bor uchun bachaman. رخسانه نارنجی جام نارنجی Yerda narsa. Nima qilyapti? Beshim, Ha? Beshim. Ha, zer. Yur bu yoq. Nimaga? Oldima Nima bo'ldi? Yur. نارنجی رخسانه Yuring, mana bunga qarang. Buni bo'lishiga qarang. Kim bu? Mani o'g'lim, esingizda bo'lsa sizlar tuflatgandim og'ziga. 30 yil oldin. Sizdagi bir boy yaxshi odam bo'lsin deb sizlar tuflatgandim. Bo'lishiga qarang, alkash bo'lmish bo'lib ketdi bu. Ag'ay, men senga shu payt aytgandim-ku, Nasim, men tufligim bilan bu bacha boyib ketmaydi, yaxshi odam bo'ladi deb aytdim-ku. Hay hozir men buni nima qiling endi man? Necha yoshiga kirdi bu? 31. Yana 2 yil kutasan. Qanday? Men ham 33 yoshimdan keyin ishlarim yaxshi bo'lib ketadi. Ungacha alkashdim. Voy, onangni. Ha, tur qani, yana 2 yil kutayotganimiz. Tur. رخسانه نارنجی.